Bu texnika quduqlar, kanalizatsiyalar, biotualetlar yoki da kanalizatsiya bormagan hovlilarda yoki chekka-chekka qishloqlarda hojatxonalarni to'lib qolgan quduqlarni tozalash, ya'ni tortib olish uchun ishlatiladi. Buni yangiligi shundaki, mana bu bak qismi to'kilayotganda tepaga ko'tariladi va orqasidagi mana bu qopqoq qismi ham ochiladi. Ya'ni ichidagi to'lgan axlatni to'kishga ancha qulay bo'ladi. Bu texnika bilan qancha daromad qilaman degan akalarimiz uchun bu texnika bilan bemalol kuniga 150-200 dollargacha daromad qilsangiz bo'ladi. Mana bu joyda AdBlue qurilmasi bachogi ham bor. AdBlue'ni ko'pchilik biladi. Euro standart bo'yicha dizelni tozalab, yaxshilab beradi sifatini. Bugun sizlarga axlatdan pul topishni yo'lini ko'rsataman. Assalomu alaykum. Sizlar bilan China Motors kompaniyasi. Bugungi navbatdagi obzorimizda assinizator, ya'ni xalq tilida galvanoz deb yuritiladigan hovo assinizator texnikasi bo'ladi. Ushbu texnika 5 kubaga mo'ljallangan yoqilg'i dizelda yuradi. Dizel baki bor. Agar kimda-kim gaz o'rnatmoqchi bo'lsa, gaz o'rnatish ham mumkin. Bemalol muammosiz gaz o'rnatsa bo'ladi. Texnikamiz Euro 5 motorda 116 ot kuchiga ega. Mana bu joyda AdBlue qurilmasi bachogi ham bor. AdBlue'ni ko'pchilik biladi. Euro standart bo'yicha dizelni tozalab, yaxshilab beradi sifatini. Shinalar formulasi esa ko'rib turganingizdek 4x2 16 razmerli yumshoq shinalar qo'yilgan va qo'shimcha bitta zapas balon ham bor. Ushbu texnika, ya'ni assinizator nimaga ishlatilishini bu texnikani ishlatib yurgan odamlar juda ham yaxshi bilishadi. Bilmaganlar uchun ma'lumot sifatida aytib o'tamiz. Bu texnika quduqlar, kanalizatsiyalar, biotualetlar yoki da kanalizatsiya bormagan hovlilarda yoki chekka-chekka qishloqlarda hojatxonalarni to'lib qolgan quduqlarni tozalash, ya'ni tortib olish uchun ishlatiladi. Mana bu joyda nasos qismi bor. Bunga o'zini mustahkam 5 metrlikka ega bo'lgan shlangi bor. Shlangni ulab turib bemalol bakni ichiga to'ldirib tortib olinadi quduqdan to'lib qolgan narsalarni va mana bu qismidan qayergadir oborib to'kilayotganda chiqarib yuboriladi. Buni asosiy yangiliklardan biri bu texnikalar o'zi O'zbekistonda juda ham kam bo'lishi mumkin. Eski variantdagi, ya'ni zilga o'rnatilgan texnikalar bo'lishi mumkin. Bu yangi formatdagisi. Buni yangiligi shundaki, mana bu bak qismi to'kilayotganda tepaga ko'tariladi va orqasidagi mana bu qopqoq qismi ham ochiladi. Ya'ni ichidagi to'lgan axlatni to'kishga ancha qulay bo'ladi. Ushbu texnikada gidravlik moyni haroratini ko'rsatib turadigan datchik hamda davleniyani, ya'ni bosimni ko'rsatib turadigan manometr moslamamiz bor. Undan tashqari bakni narigi qismida uriven ko'rsatadigan moslamamiz ham bor. Ya'ni bak qismini qanchagacha to'lganini ko'rib tursangiz bemalol bo'ladi. Buni hozir tekshirib ishlatib ham ko'ramiz. Texnikani endi kabina qismiga keladigan bo'lsak, kabina qismida oyna ko'tarishlarimiz hammasi elektronli, sentr zamok va radio, pechka, konditsioner hammasi bor. Undan tashqari transmissiya qismi mexanik transmissiya bo'lib, 6 pog'onadan iborat. Tablo qismida esa yoqilg'ini, undan tashqari havo bosimini barchasini ko'rib ketishingiz mumkin. Shoferlarga qulaylik uchun kabina qismida lyuk ham o'rnatilgan. Yoz kunlarida bemalol havoni o'zgartirish uchun lyuk qismini ochib ketsangiz bo'ladi. Kabinasi 3 kishiga mo'ljallangan, shofyor hamda 2 xodimni bemalol olib yursa bo'ladi. Ana endi texnikamizning orqa qismini, ya'ni bak qismini ko'rib o'tamiz. Undan oldin esa mana bu knopkani bosib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu orqa qismni ishlatish uchun kerak bo'ladi. Orqa qismida richaglari bor. Ularni ham hozir ko'rib o'tamiz. Mana bu joyda 2 richagimiz bor. Bittasi bakni tepaga ko'tarish uchun, ikkinchisi esa orqasidagi boya ko'rsatib o'tgan qopqoqni ochish uchun. Mana endi hozir ishlashini ko'rsatib o'tamiz. Birinchi ko'tarib olamiz. Ana endi orqa qopqoq qismini ham ochamiz.
Mana hurmatli kuzatuvchilar, texnikamizni ko'tarib, orqa qopqoq qismini ham ochib oldik. Ichini ham bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Boya aytib o'tganimizdek, mana bu yerda hozir shlangini joylab qo'yishgan, ichiga 5 metr uzunlikka ega bo'lgan ancha mustahkam shlang. Bu shlangni mana bu qismiga, nasos qismiga ulab turib, bemalol ichiga, ya'ni o'sha to'lib qolgan kanalizatsiyalardagi yoki hojatxonalardagi axlatlarni bemalol tortib olsangiz bo'ladi. Ushbu video obzorini ko'rayotgan paytingizda sizda tabiiy savollar tug'iladi. Ya'ni, misol uchun bu texnika qancha daromad topadi, narxi qancha, kredit leasing masalalari haqida va yana bir asosiy savol bilmaganlar uchun bunga xo'p, kanalizatsiyadagi yoki o'sha hojatxonalardagi axlatlarni tortib oldik, endi uni nima qilamiz degan tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Buni boya aytib o'tganimizdek, quduq yoki kanalizatsiyalardan axlatlarni tortib olish ham pullik, ya'ni sizga kimdir buyurtma berganda pul uchun, ya'ni pul to'lab sizga o'sha quduq yoki kanalizatsiyalarni bo'shattirishadi va bu to'lgan bakni asosan ichidagi misol uchun turiga qarab, suyuqlik, ya'ni axlatni turiga qarab turib, ko'pchilik dalalarga yoki teplitsalarga sotsangiz bo'ladi. Ya'ni ular ham doimiy biz bu texnikani sotgan mijozlarimiz bilan aloqada bo'lib turamiz. Ular aytishadiki, doimiy ravishda teplitsalar yoki o'sha ekin maydonlariga egalari fermerlar doimiy talab bor buni axlatiga, ya'ni o'shani o'g'it sifatida ishlatishadi. Bu texnika bilan qancha daromad qilaman degan akalarimiz uchun bu texnika bilan bemalol kuniga 150-200 dollargacha daromad qilsangiz bo'ladi. Chunki boya aytib o'tganimizdek, bunaqa texnikalar juda ham kam O'zbekiston sharoitida, lekin talab juda ham katta. Va buni narxiga keladigan bo'lsak, bu ushbu 5 kubalik assinizatorni narxi bugungi kunda 45 ming dollar va o'zini pulini bemalol 1 yilda oqlaydi. Undan uyog'iga foydada yursangiz bo'ladi. Bu texnikani sotib olmoqchi, ya'ni xarid qilmoqchi bo'lganlar kredit va leasing asosida olsalar bo'ladi. Pastda nomerlar qoldiramiz. Call centerga, ya'ni aloqa markazimizga 71-244-77 raqamlarga qo'ng'iroq qilsa, sotuv menejerlari to'liq ma'lumot berishadi. To'lov usullari haqida, kreditga qanaqa olsa bo'ladi, leasingga qanaqa olsa bo'ladi, hamma savollaringizga to'liq ma'lumot berishadi.